Assalomu aziz do'stlar, Baxtiyor rus kanali obunachilari, mana bugun 2024-yil 9-iyun sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoh limonlardan video ko'ramiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastasidan bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar video yoqsa, like bosib qo'ying. Unda biz videomiz boshladik. Sotilan bular? Qanchadan ekanda? 10 baro qo'ylar. Yakkan bular. Yakkan bular. Solular qanchadan ekan? 2 1/2 dan? Nechtadan tuqqan bular? 2. 2 tuqqan. 2 tadan. Qo'zilarchi? Qo'zilar mendan emas. Ha, sizlamasin. Kashkan. Ha. To'xsonli 639 2 96 96 96 Bular qancha ekan savollar? Kimdimi, kim sotadimi? Dada sotadilar. Akasizdanmi bu savollar? Bizdan. Qanchadan yopsiz bular? 23 dan? Ha, 18 19 turyapti. To'qmi bari? To'qlaymi bular? Bozor qancha qildi? Bozor 18 19 turyapti. Siz 1 million 89 qilsa bermadingiz. Bular ham sizdanmi ichkaridagilar? Ha, shular hamraylar bo'ldi sizda. Bular ham to'qlaymi bular? Nomerni ayting. Ha? Ayting nomer. Bir nima qilamiz, sotilib. Savdosi bo'lib turibdi. Ko'tar savdosi bo'libdimi? Ha, savdosi bo'ladi. Mayli. Bular nima bo'ldi bega? Bu nechta bo'lgan savollar? 3 ta. 3 ta deyapsiz. Bozor qancha sizda? Surga yo'q. Surga yo'q. Nech bilagan savollar? Ona balan bilan? Egasi yo'q. Egasi sotib turibdi. Sotib sotakka yo'qmi? Bularniki bormi bular? Yo'q, yo'q, bularniki. Bularniki uyda. Aytib ketmagan narxi? Yo'q, aytgan. Qiziq ekan. Bir yerda bitta tayyor yozuvni yaram olyapti. Ha. Bular sotiladimi? Qanchadan ekan bular? Operatsion qilasman, 2.5 dan deyapman. 2.5 dan? Ha. Nechtadan tuqqan bular? Nechtadan tuqqan bular? Aka, oldi 3ta tuqqan, 4ta tuqqan ham bor aka. Orqasi 2ta, 3ta tuqqan aka. Qayerdagi deb qo'yinglar? Nishonni qo'y aka. Nishonniki? Kerak. Bular ayting, nomerni ayting, telefon nomer. 97-li. 97-li. 673. 673. 2200. Yana bor, xohlaganchi bo'ldi. Bo'ldi. Dastlabki bo'ladi. Dastlabki pastlabki hammasi, kelishsa bo'lamas ichida aka. Bo'ldi. Xohlasi 1 tuqqan qo'y, xohlasi 2 tuqqan qo'y aka. Bo'ldi, bo'ldi. 2.5. 22-li. Nech bilagan bu qo'ylar? 3.5 dan. 3.5 dan. Balasi yo'qmi bilan? Soq qo'ylar. Soqmi? Bozor qancha chiqdi bozor? Bozor ikkalasi 3 dan uzilyapti. Mana boshlik birinchisi-da. Bu BTM soq bo'ladi. Bu BTM soq bo'ladi. Aralashtirma bering, endi chekkashtirma bersangiz, ertaroq. Mana men shu olib 1.5 ta 8 ta. Haylamang. 12 ta 10 ta.
Ayt nomerini hozir. Nomer 99 99 578 578 0299 0299. Qaragan shuqoyish deyarsan. 3 yarim akam bor. Mamona bolani qo'ying mana bachani. Hozir nolaman. Bular 2 yarim deb yapsak ko'rasiz. Bular qancha ekan bular? Qamnot tashlang. 26 dan deyamiz aka. 26 dan? Chi bar bir xil. Qaysi kelgan? Chorva dunyosi, chorva olami. Qayerdasiz? 2 yarim dan ekan bu. Bular? Номер kim beradi bu? Shu nomer moyak chiqadi. Bo'lang nomerga sizlar nomer. Qolganchi deyaversan. To'g'ri. 1801 1 joyda. 2002 aytilishi. 1800 800 dan so'rab bermadingiz. Barobarlar bitta ekanda. Ikkiladan bo'lsa. Qalbi yerdan qurilgan. Ayt el nomer dedi. 99 lep. 559 559 4095 4095. Aka nech bilaganmi savol ular? 3 yarimdan yapti. 3 yarimdan? Bozor qancha qildi ular? Bozor 2 6 yarim qildi. 6 yarim? Ha. Nima? Nima? Mana Farhod. Nechtadan chiqqan bular? Buni endi chori chiqqan. Chori chiqqan. Besh bilaganmi savol ular? Buna bilan bular. 1 million 800 dan so'rayapmiz, yo'q. Bir joydami? Bir joyiga. Aytilish qancha ekan? Yo'q deyapti. 2.5 deyapti. 2.5 mi? Berib, bahor. 1 million 800 so'rasiz, bermadilar. Yo'q, yo'q deyapti. Ha, uchta qo'ydi, ko'r. Bu nech bilaganmi ona bola qo'ylar? 5 million. Nima deb qo'zqachami, urg'ochim? Nechinchi balasiz bu? 3-chi balasi. Bozorga chiqdilar. 4 million 2 bermas. Barobarlar bittaga 4 yarimni. 4 yarimni bitadim. Yana balam. Hech bir. 5 bular, savol ular. Sizdan biri? 3 yarim, 2 yarim. 2 yarim, 2 yarim. Ha, to'qlaymi? Soqmi? Qancha qildi mana bu savol? 2 bilan. Mana bu Nech bilaganmi savol ular? Qanchadan ekan? 3 milliondan. Bozor qancha qildi bozor? 26 ko'tarib bermadingizmi? Bakın. Akıcan. 97 li 953 953 9009 9009 Xohlagancha dastlabki qilib berasizlar. Endi narxan kelsa, nima farqi bor? O'zbekiston bo'ylab qilib berasizlar dastlabki. Urg'ochiramiz.